bizni ko'tarishdir bu oliy maqsad bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansa biz bilan zoyi ketmaydi ishoning har soniya hamma dardingizga davo kulgu terapiya biz faqat kuldiramiz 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 tashvishni so'ndiramiz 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 yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz Soat yetti, hamma ko'chalar turband, chorrahalarga qara. Darxondan Sebzorgacha yetib kelguncha poylay. Yo'lda gul do'konda to'xtab o'zing, guldasta oylab topgin. Mayda guli guldasta, tepaga qaramas seni kutaman. Pasta kel, shovqin solmasdan, uchrashgan shundoq go'zal chiroyli qizimizni 11 gacha kuttirgan har narsa bo'le. Uyam mayli. 7 dan borib olardimmi? Ha, uyam. Tosh yog'maydimi? Dilshod aka, uyam mayli. Uchrashuvga birinchi marta eshitishim voqli chiqib qolgan qizni. Yalik yigitga nimamish sekin asta, sekin keyin. Yo, sekin. Radarga tushmang. Значит, ухажёр. Loyu. Loyu. Muhabbatga loyu. Ana. O'zini yorini o'ylagan, radarga pul to'lamasin degan. Eng yomonini aytaymi? Ha. Yong'irda qolib ketibdi. Yong'irda qolib ketmagan. Karinani vohli borganini sababi o'sha kuni yangi zontik olgan. Oo. Yangi zontigini maqtanib Yunusobodda yana. Shoshilmasdan kelavering, sekin asta, sekin asta. Sekin asta, sekin asta. Kuruni teydi. Harsagilarga arzidi yangi qo'shiq. Karina Gaziya. Rahmat, assalomu alaykum. Juda zo'r qo'shiq, ko'sta emasan. Yaxshi bo'lishi. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz Karina. Men anchadan beri bir narsani, 1 yildan beri etkim kelib yurgan edi. Bollywood battle haqiqiy chempioni sizsiz mana. Rahmat. Haqiqiy chempioni. Yishingizni ko'ringlar, nima desanglar, deyuringlar. Shaxsan mana chetdan qaragan odamni aloqasida fikrimni bildiradigan bo'lsam, mana asalim, ikkita asalim bor mana. Karina va Indira. Bo'ldi. Men boshqasiga. Rahmat. Marhamat, joyingizga kela olishingiz mumkin. Karina, keling, keling. Yuring, yuring. Marhamat, qo'lingizdan o'sha odam sekin. Rahmat. Ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling. Ehtiyot. Salom, ehtiyot bo'ling. Bor, buni bo'lib turishi mumkin. Bo'ldi, sahnadan tushib ketdi. O'zicha unaqa yutishga ham loy emas edi. Yo, men jala qismat turganiga gapirayotdim. Masalan, men ko'rdim, unaqa jala. Ashula ham jamchalik anaqa. Unaqa emas, mayli. Turur, shu yong'ir teydi. Shunaqa. Ashula shunaqa moda bo'lib qolgan. Shunda o'g'irsiz. Voy, voy, o'zi tana qo'ydi. Mana shunaqa moda bo'lib qopti. Ha, bitikdi Instagramda chiqib, hozir o'zicha bo'lib qopti debdi. Hozir bilasizmi, Instagramda chiqqan odam ozgina bo'lsa ham popularni bo'yapti. Men o'qish tugatsin, teatralikni 4 yil, 5 yil, 6 yil tugatsin, universitet teatrlarida ishlasin. Nechi yil teatrda ishlasa, ha? Yo, men gapingizga gapirib oling, gapingizga qarab. Tushunyapsizmi? Nechi yil teatrda ishlasa ham yo'q, foydasi bo'lmayapti-da. Lekin Instagramga chiqib ozginagina hazil huzur qilsa darro tarqalyapti. Darro tarqalgani mayli. Palon pul xarajat qilib siz o'sha vaynni olasiz, hali dekoratsiyalar qilasiz, boshqa qilasiz, komanda yig'asiz, texniklar keladi, hamma narsani olib, montajchiga pul, ovoz yozgan, boshqa qilganda 5000 ta prosmotrda, 5000 ta. Shundan chiqib turib, "Bog'ir soylarim 1 million ta prosmotr." Nima degani bu? Nima degan? Bir so'm xarajat yo'q-ey. Ha?
Menga balam qo'yapti de, tushunyapsizmi? Men bitta vayn oldim men. 2,5 million prosmotr bo'ldi o'shan bilan. 2,5 million? 2,5 million. Bor yo'g'i bir og'izga bo'g'irsoq, endi bo'g'irsoq menga tushadi, to'g'ri. Nima deb o'ylaysiz? Uni bo'g'irsoqlarimmi yo meni go'zalligimmi? Qaysi biri totgan o'tdi? Aka, hamma joyda go'zallik albatta g'olib bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Borizga to'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qalblari daryo, mehrga to'la duogo'y. Sevimli telekanalining ashaddiy muxlislari, iltimos, pultinglarni shunday o'ng tomonga olib qo'yinglar. Iloji bo'lsa oshxonaga olib chiqib qo'yinglar pultinglarni. Bo'ldi. Qancha ketishdan qat'iy nazar, hozir kuldirgu bilan birga bo'linglar, iltimos. Ha? Reklamasi yo'q. Orasida bo'lsa ham shu kuldirgupga munosib reklamalarni qo'yadigan ko'rsatuvlardan bittasi bu. Ha, shu kuldirgup ko'rsatuvini boshlab oldik. Sizlar bilan albatta kamina boshlovchingiz. Ma'murbek Xolmedov. Rahmat. Ma'murbek Xolmedov va Dilshod Mirzaxolov. Men bitta niyat qilaman. Koptagina konsertda nafaqat sizning Xolmedovligingiz, ma'murligingiz ham shu boshlovchini esdan chiqib qolsin. Tushundingizmi? Men shunaqa niyat qilaman sizga. Bo'pti, men ham sizga niyat qilaman. Qiling. Siz konsert qo'yasiz-ku. Design konsert dasturi boshlandi desin-da, butun sahnada svet o'chsin. Novoydami, Qoraqalpog'istondan, Buxorodami, qayerda bo'lsa ham konsertingiz bo'lsin-da, poyezdga bilet olib berasiz-da, kupe shunda hojatxonaning yonida bo'lsin. Rostdanmi? Ham naqla ofitsiant chaqirasiz, brat. Round. Round. Hop. Milay. Barcha hazillarimiz bilan, barcha hazillarimiz bilan so'z ustasi, ajoyib qiziqchi, ajoyib aktyor, ajoyib boshlovchi, hammamiz uchun sevimli bo'lgan sevimli telekanalining ajoyib boshlovchisi Ma'murbek Xolmedov. Albatta barchamiz bilgan qiziqchi, aktyor, prodyuser, rejissyor, ssenarist, o'z kasbini mohir ustasi Dilshodbek Musabekov. Xush kelibsizlar. Boringlar. Xush kelibsizlar qadamlaringizga, hasratlarga, aziz muxlislar, ustozlar. Ustoz, xush kelibsiz. Tolib Hojiyev chiroyli qarsagilar. Ustozimiz bizani kuldirgup ko'rsatuvini haqiqatda sevadigan, haqiqatda hurmatini joyiga qo'yib, bizani e'tibor, hurmat qilib, har doim shu yerga tashrif buyuranlar. Yangisidan bormi, mana sahnalarni to'ldirib, ajoyib hangomalar bilan bo'lishadilar. Qolaversa, bizga nafaqat hangomalarni ham o'ziga yarasha tarixlarni bizga eslatib xursand qilarlar. Yo'yam sog' bo'lsinlar, ustoz, boringizga shukr. Rahmat. Buringiz sog' bo'lsin. Navbatdagi mehmonlarimizga keladigan bo'lsak, psixoterapevt. Ha, psixolog nazar tutyapsizmi? Bular ham anchadan beri kuldirgup ko'rsatuvini ashaddiy muxlislar bo'lib qoldilar. O'zi umuman kuldirgupga kelishlarining sababi ham bu yerdan 2-3 ta ma'lumotdan olib ketib, boshqalarni ozgina davolayaptilar albatta kulgu terapiya bilan. Abdulla aka, Said Kamolov, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Azgina to'g'rilab ketdik. Menga o'xshaganlar bor ekan-ku, qo'rqib qursam ketdim. Barakat bo'lsin. Ha. Umringiz zo'bsin. Umringiz zo'bsin. Menga o'xshaganlar bor ekan. Ha. Qip-qizil aktrisa. Qip-qizil gapga usta. Juda. Gaplaridan qip-qizil atirgullarni haligi uforlari keladi. Kelib turadi. O'zidan ham. O'zlari ham shunaqa nima deydi? Priyatniy qiz, asalim. Ay. Aziza. Aziza, tri, Aziza. Ay, aylanib ketdik. Xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanat. Baraka topgan azizim. Karinani tanishtiramiz ham. Albatta tanishtiramiz. Karina Kazyans hali sekin asta degan qo'shiqlarini ijro etganlar deb tanishtiring bo'lmasa. Eslatish bo'ldi. Juda chiroyli, juda go'zal, juda maftunkor, latofatli. Hamma narsa o'ziga yarashadi. Hamma narsa kiyganda ham o'ziga yarashadi, aytganda ham o'ziga yarashadi. Raqsga tushganda ham o'ziga yarashadi. Umuman o'ziga yarashadi. Qilayotgan ishlari Karina Gazian. Boringizga shukr. Virtual xotinim. Vafodor, dietani har doim mahkam ushagan. Albatta. Borligini bilan billa, men bilan billa 28 kun mana hamma injiqliklarimga chidagan Indira Miftaxova. Aynan ketdi o'zim. Barchaga assalomu alaykum. Yo, men o'zi
qo'shish kerak edi. Bollywoodga faqat ozish uchun qatnashgan. Bo'lmasa hayotda raqsga tushmasdim, deyaversa. Indirani, Indirani men yoshgina qizli paytidan bilaman. Indira o'zi, men sizga bitta narsani aytib qo'yay. Marhamat. Karatist o'zi. Rostdan. Voy. Ya xos, vesimga qarab baho bermang-da. Bu Indira karatist. Karateda qaysi anaqada bo'lgan? Indira shpagatga o'tirganda pol qo'rqardi dadi. Ilon. Lasmi? Pol ko'rganini boshqasi ko'rmasin. Unaqa demaydi. Ko'rmaganini ko'rgani qursin. Ko'rmaganini ko'r. Ha, shunda salom yo'llashib keldim. Indira o'zi sportsmen bo'lgan. Indira o'zi sportsmen bo'lgan, karatist bo'lgan. O'sha quvnoqlar o'zi ko'lar ko'rik tanlovida bizga bir necha bor o'sha ko'p rollarni ijro etganmiz. Salto, fleyta, kaliso, randat. Xolasiz, hozir isbotlab beraman. Yo'q, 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 iltimos. Balo pulga qilingan. Biz polni almashtirish niyatimiz yo'q. Yo'q, ma'mur o'zingiz bosing. O'zingiz bosing. Yo'q, yo'q, qo'yma. Salom yo'llayman. Qani marhamat. Andijondagi mana sevimli buloq boshida bu jon dada jonim sizlarni yaxshi ko'raman. Boringlarga shukr, doim sog'-salomat bo'linglar. Salom. Indira bilan kurashgan ko'pchiliklar. Andijon buloq boshidagi bu jon, bu jon. Mana shundoq qizni tarbiyalab Toshkent u azimga jo'natib, bugungi kunda duoi jonini qilib o'tirgan ekansizlar. Umringiz uzoq bo'lsin, tanjoningiz sog' bo'lsin. Tarbiyalagan-ku kelinni. Kelin tarbiya. Tarbiyalamaganmi? Kelin. Bora, lala o'ylagin, demagandirlar? Demagandir. Qizim, mamni pelarim mundoq qo'yasiz, mamdoq qilib uzatasiz, mamnaqa bo'ladi, ertalab oqlik turasiz, anti gardi bilan sipir. Gardi bilan sipir. Onajonlar, gardi bilan sipirish degan narsa bor-a? Kelinlaringizga aytasizmi mana? O'zligi mana zo'r-zo'r qaynanalarining qo'lida tahsil olishgan. Gardidanmi yoki gavdi bilanmi? Gardi bilan sipirish. Gardi. Gardi. Indirak gavdi bilan sipirar. Mana mamlaqa burchaklarni aytadi, burchaklarni. Bu onaxonlarim, bu onaxonlarim, bilasizmi? Düşman deydi, oyoqqa qaraydi deydi, to'g'rimi? Xo'sh. Bular do'st, xonadonga kirsa tepaga qarashadi, isbomi yo'qmi? Mana, mana. Mana. Hamma chista bo'lgan onalarim shu yerda o'tiribdi. Sipirish etdinglar-ku, yaxshi kelin, shunaqa sipirish kerak, lifehack. Shu darajada yaxshi sipirish kerak, ana bunday sipirganda dinozavr qoldiqlari chiqish kerak. Shunaqa bo'lganmi? Ko'rsatmaysan. Men bir marta sipirganman, lekin shunaqa dinozavr qoldiqlari havoda uchgan. Qilib top. Ozodalikka keladigan bo'lsak, yana bir qizni taniyman. Qachon qaramay nuqul kir yuvadi u qiz. Boshqa katta ekranlarda ham kir yuvadi, ko'chada ham kir yuvadi. Baraka topsin, uyda ham kir yuvadi. Yana bitta narsani aytayman. Men hozir virtual xotinimni ko'rsatdim-a. Endi sahnadagi xotinimni ko'rsatayim sizga. O, juda soz. O'sha kir yuvish masalasiga kelganda. Zamira xonimning 5 yuvi. Zamira xonim 5 yuvi. Doim meni qo'lga tushiradigan, telefonimni tutadigan Zamira Beshimova. Zamira Beshimova. Faqat kir yuvmasdan odamlarni ham yuvib turish kerak edi. Shuning uchun bularni qo'lga olamiz har doim. Baraka toping, joning sog' bo'lsin. Juda ham zo'r sahna ko'rinishlarida biz bilan rol ijro etganmiz. Endi Xudo xolasa Karina qoldi, mana Aziza qoldi. Karina so'rayapti, nechta xotiningiz bor? Mana bitta xotinim bor. Bitta xotinim bor. Qaysi ma'noda so'radingiz? Halol o'zimni xotinim bor. Bunisi virtual, bunisi sahnadagi xotin. Yo, Karina qaysi ma'noda so'radilar? Imkoni bormi yoki yo'qmi degan ma'noda. Klipdami yoki? Yo'q. Yo'q, 4-chi o'rin bo'shgan. Oxirgi payt, oxirgi payt rosa talashibman lekin. Bilmayman nimaga. Go'zalligim sabab men bilmadim. Shunaqa bo'lib ketyapti. Aka, ko'rsatmasin go'zalligingiz. Rahmat, rahmat. Murizod, ko'rsatmas. Ko'rsatmas. Yo'q, men prosta sizga ko'rsatmasin. Qosh ko'zlaringizga qara, yarashishini. Rahmat. Chochlaringiz, o'sha ko'rsatmaylim. Gap yo'q. Tanishtirishni davom etamiz. Ajoyib juftlik. Juftlik, albatta. Ustozlarimiz. San'atda bir-birlarini topishgan. Albatta. San'at bularni bog'lagan desak ham adashmaymiz degan umiddamiz. Albatta. Va albatta, qarangki, 4 yil oliygohlarda o'qib, keyin esa teatrlarda ishlab hech narsa bo'lmadi, lekin Instagramda hozir yaxshi hamchi tanilgan. Aynan mana shu juftlik haqida boshida boshlagandim. Baxtli juftlik deb. Baxtli juftlik albatta ko'rsatmasin. Begzod aka va Zahro Mirzayevlar. Qarshi qarshi kelaman.
Bitta narsa bordi, inson o'zi mazza qilib kuladigan bo'lsa, ana undan keyin shu narsani beradi. Shunaqa. To'g'rimi? O'zingizlar mazza qilgan narsani xalqqa berasizlar, o'sha ekran, o'sha Instagram orqali. U ham ekrandan ko'riladi-yu. Instagramda qanaqa yozilgan sizlarning aynan vayningiz qanday qilib nomlanadi? Nima turtki bo'ldi bu narsalarga? O'zingizlarnikimi yoki nimadir? Bir savolga ko'mib tashadik sizlarni. O'zingizlar to'xtatmasangiz savol beraveraman. Assalomu alaykum. Avvalo taklif qilganingizlar uchun rahmat. Sog' bo'ling. Mana shu yozda 2 oy ham bo'lgani yo'q. Zahra multfilm bor, hali Begemot bilan mushuk haqida multfilm bor. Yana mushuk bo'ldim, bir o'yishga keldim. Yo, yo, yo. Toqqa chiqaylik, tepalikka chiqaylik. O'sha tepalikka chiqmaylik edi. Aynan hali yozda chillasida anomal issiq bo'lgan paytda ali Begemot gap bor. Biron yoqqa boraylik. Biron yoqqa boraylik. Endi nima qilasan? Qayoqqa? Nima uchun? Issiqqina uy bizni tashabadi degan javob bor. O'sha joyini 11-larmi deb kech payt shuni olaylik deb bu turda keyin mana ha, fikr butdan chiqdi. Ha. Kechqurun 11 yarimda? 11 yarimda. Men televizor ko'rib o'tirgan Ilhom kelib qoldimi? O'shunaqa. Shuni oldik, mayli, nima bo'ldi? Yozda dedingizmi? Yozdim mashin. Yozdim. 50 vazifasi yozda tugabdi aka. Ha. Yo, gap bo'lishi mumkin emas, to'xta. Shunda oldik. Ertasi kuni qo'yadik, bir 400 mingta prosmotr bo'ldi o'shini o'zi. Voy. Voy, gap bo'lishi mumkin emas. Bizga ham nasib qilsin. Ilhom xonim, keyin qarasak tomosha, hali kommentariya yaxshi bo'ldi. Shu retro multfilmlarni, kinolarni sog'inganmiz degan gap bo'lgandan keyin shu bizga bir hali motivatsiya bo'ldi. Shundan keyin faqat retro kinolar, multfilmlar keyin ko'rsatuvlardagi qiziqarli suhbatlarni ham olim Muqaddas Xoliqova bilan bo'lgan suhbatlarni qo'yadik. Ular ham 700 mingta 800 mingta unumli foydalanib qolaylik. Bugun ko'rsatuvimizda sizga qiziqarli bo'lib qolgan joy bo'lsa eslab qolinglar iltimos. Kuldir guptdan ham nimadir. Eslab qoldinglar. Kelinglar hozir bitta ko'raylik shundan. Bir lavha ko'ramiz bular. Gap bo'lsin. Kering, marhamat. Mehribonim xolajon, ishlarim sal chatoq, iltimos ishtirisim qarz ertiray. Jiyanginam shuncha topganingni nima qilasan? Haftasiga kelib mendan pul so'raysan. Insof ham bo'lish kerak-da. Har safar 200 so'm bering, 200 so'm bering degan endigan. Menga qara, balki do'koningni yopib qo'yishgandir. Nimalar deyapsiz? Sizday asl zo'da ayolni jiyani bo'laman, ha? Meni tagimga suv quyadigan odam hali dunyoga kelgani yo'q. Hali beri kelmaydi ham. Judayam saxiysiz u, avliyo-yu anbiyolar haqqi yo'q demang, xolajongina. Ishing tushganda bulbuli go'yo o'rib ketasan-a. Bandalikni bajo keltiradigan bo'lsam, xudo ko'rsatmasin, aytgan joyda balo yo'q deydilar. Bittanga bir tomchi suv tomizmaysanlar. O, mehribon xolajongina, xudo shohid, kecha kunduz xudodan sizga umr tilayman, pochchama arvoh hurmati menga yordam bering. O'la o'lguningcha haqqingizga duo qilaman. Yaxshi. O'g'irilib tur. Hozir. Avval ko'rpachani olib qo'y. Uch yuz so'mdan ortiq bera olmayman. Voy, mana 650 so'm. Sanab ko'ramiz. Bitta buklam. Ikkita. Uchta berdimmi? Yo'q, ikkita. Mana. Aha. 3'te, 4'te, 5'te, 6'te. Ya, ya, hala can. 5'te, 4'te. Başım kaldırma, 3 yüzyıl yerdim. Ana, 10 kol izleyin. Vay, onu karaya kaptım, yapışıp kaptım. Ana, en doğru buldu. Juda soz. Gap so'z yo'q. Ko'rsatmayapsiz. Mana shunday davom ettiringlar. Mana shunday davom ettiringlar. Xo'sh. Biz esa ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Albatta, keling. Bo'lmasam birinchi bo'lib mana shu sahnamizga baribir ming qilsa ham ustoz, to'g'rimi? Ustoz otangdek ulug' biz. Shunday. Otamizdek ulug' bo'lgan aziz ustozimiz Tolib Hojiyev. Marhamat. Sahnamizni to'g'riga taklif qilib qolamiz. Yangisidan bormi? Sahifasi. Demak, efirda Kuldir Guf. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Men xudodan doim bitta narsani so'rayman. Meni muxlislarimning labida doim tabassum bo'lsin deyman. Kulib yurgan odamga xudo omadan berarkan, umran berarkan, sog'likam berarkan. Tomtayma do'skinam, tomtayma hayhot, tomtaygan odamga tomtayar hayot. Mana shunday qilib yursang baxt ham baraka ham qochib ketaverar ekan. Shuning uchun sizlardan iltimos. Ertalab turdingizmi? Mana ko'pchilik ayollar o'tiribdi. Oynaga qaradingizmi? O'zingizga qarangda.
qanchalik go'zal sanding. Senda qasi yo'q, Toshkentda bitta sanding. Mayli, oynani oldida faqat o'zingizga ovoz chiqarmasangiz bo'ldi-da endi. Ko'nglingizni ko'taring, kayfiyatingizni ko'taring. Bir donishmand yozyapti-da. Bir boshliqni oldiga biron ish bilan, yumush bilan borasiz-ku. O'shani oldiga shunday so'lg'in bo'lib kirib, assalomu alaykum, mumkinmi desangiz, u ham xuddi shunday kutib olar ekan-da, "Ha, keling, nima gap sizga?" Shu shuni aytayaptiki, bir rahbarni oldiga kirasizmi? Bir xonadonga kirasizmi? Bir darvozani borib taqillatasizmi? Labingizda tabassum bo'lsin. Shunday kirib, "Assalomu alaykum" desangiz, u odam hayron. Nimasini yo'qotibdi bu munchalik og'zi quloqida? Ha, kayfiyati zo'r bo'lib turibdi buni. 70% ishingiz ana shunda bitar ekan. Chunki kulgi chehrani guli. Ana shu. Men mana shuni sizga istadim. Men kuldirgupda paydo bo'lganimni bekorga emasligini sizga yana bir eslataman. Men mana o'sha o'tgan ustozlarimiz, shoirlarimiz, buyuk aktyorlarimiz qoldirgan hangomalarni sekin guldashta qilib, har sonida shu imkoniyatim yetgan sonida kelib, muxlislar bilan ham ko'ryapman. Mana shu agar ruxsat bersangiz, Nabir Rahimovdagi buyuk ustoz men bilan birga mana shu Sharif Ma'rif degan kinolarda rol o'ynagan, xudo rahmat qilsin, Naba akam. Naba akam juda hozir javob, juda gapga chechan odam edilar. Bir kun milliy teatrda ishlaydilar, milliy teatrda oldida Naba akam tursa, sal haligi shunaqa odamlar bo'ladi-da, o'pkasi yo'q deydi-yu. Ha? Ularga hech narsa yoqmaydi. Nimaga deydi buni sochi oqargan deydi. Nimaga buni sochi qop-qora deydi. Sani nima ishing bor deydigan odam yo'q. Ha, mana shunday bir hamma narsadan ayb qidirgan, bir narsa kir qidirgan odamlar bo'ladi. Ana shunaqa toifa odamlardan uzoqroq yurganimiz ma'qul. Endi ba'zida qo'liga tushib qolasiz-da. Ha, ha. Shunday yo'ldan Naba akam tursa, haligi o'pkasi yo'q, o'tib ketayotib Naba akam ko'rib, Naba aka, assalomu alaykum Naba akajon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Naba aka, men sizni yaxshi ko'raman. Naba aka, menga aytingchi, biz o'zi qayoqqa qarab ketyapmiz? Biz qayoqqa qarab ketyapmiz, Naba aka? Nima bo'lyapti o'zi? Qayoqqa qarab ketyapmiz desa, Naba aka buni tushunibdi-da, ha, debdi bu sal shunaqa toyipa ekan. Yo'q, ayting, biz qayoqqa qarab ketyapmiz? Ayting, iltimos Naba aka, nima bo'lyapti o'zi? Qayoqqa qarab ketyapmiz desa, seni bilmadimmi? Men sartaroshxonaga ketyapman. Men hozir Ortiq Otajonov bilan bog'liq narsalarni serial qilyapman. O'sha Talisapetdan chiqdikda Qarnobota degan joyi bor. Qarnobota endi qirliklardan o'tadi. Ayniqsa bahor paytlari borsangiz toshvoqalar kelgan, toshvoqalar o'tyapti, kutib turasiz. Toshvoqqa yurish qilib o'tadi 2 soat 3 soatda probkani o'sha yerda ko'rasan sen. Bu bir Toshkentdagi probka probka emas u. Bir-birini dumini ushlab qolib turib, mashinaqasiga endi yuradi, yana qarab qo'yadigan joylar bo'ladi. Yo'l otasidan qolgan. Ana shunday qilib toshvoqalarni o'tkazdik, mayda chuda chiqqan echki emar, bormi boshqasi bormi, ularni o'tkazdik, o'tdi. Endi yonimizda Xotam degan bir do'stimiz bor. Meni o'rtog'im. Ortiq og'a dedi. Ortiq og'a, "Hay" dedi. "Mani" dedi, "dadam" dedi, "yo'lchi bo'lganlar" dedi, "yo'l qurganlar" dedi. Ana shu Qarnobotadagi ana shu asfalt yo'llarni ham meni dadam qurganlar dedi. "Oho, dim, savobni teyinda qolib ketibsan kusan" dedi. "Ha, aka" dedi. "Rostdan dadam qurganlar shuni" dedi. "Endi haligi yo'llar o'nqir cho'nqir emasmi? Bir o'yilgan joyi bor ekan, katta chuqur joyi bor ekan. Shu ketayotgandik, mashina dum etib tushdi. Shu tepadan chang chiqib ketdi-ku endi. Butun changni ichida qolib ketdik, mashinam bo'y bastim ham tushib, devordi endi bechora mashina" dedi. Ortiq otga ham boshlarini urib Ortiq og'a, "Xotamboy" dedi. "Hala bir aka" dedi. "Shu yo'lni seni Xorazmda aka deydi dadani. Shu yo'lni seni akang qurganmi" dedi. "Ha, ayt. Seni akang qurganmi" desa bechora nima qilishini bilmay Xotam nima deydi. "Ortiq aka, Ortiq aka, ana shu chuqurdan buyog'ini qurganlar" dedi. Ana shunday bir ulug' ustozlar bilan ham nafas bo'ldik. Va ulardan ana shunday kutilmagandagi hozir javobliklarini bugun biz muxlislar bilan baham ko'rayotganimdan shodman men. Nabir Rahimov endi haligi Soyuz paytida deputat ekanlar Moskovga, Gastinsa Rossiyaga borib joylashtirdilarda, ertalab shunday chiqsalar bitta xona to'g'ridagi xonani eshigi ochiq ekan, xonani shunda stolning ustida katta pishirilgan bir qo'y turgan ekan. Naba akam, "Oho, jazo'ru, ha bular.
o'zimizga o'xshaydi-ku bular, bu boshqa millat bunaqa butun qo'y yemaydi bu. Deb turib, bunday qarab tursa, bittasi "Ey Nabaga" debdi, "Yaxshimisiz?" debdi. Bular Qozog'istondan borgan do'stlar ekan, Nabaga adashmabdi. "Keling oqsoqol" debdi, "Keling." O'turib endi bir hafta bo'lganmi sessiya? 10 kun bo'lganmi? Bir 15 ta qo'yni changini chiqargan bular. Ertalabdan kechgacha qo'yxo'rlik, qo'yxo'rlik. Endi Nabakamam oqsoqol, biz sizni Toshkentga borganda qidirib olamiz deb telefonlarini berib adresni olgan. Bir kun Nabakam o'rindan turib, xayol surib tursa jiring etibdi. Bunday olsa oqsoqol degan "i" debdi, "ana" debdi. "Ay, biz" debdi, "Shimkentdan" debdi. "Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshimisizlar, ukajon, sog'salomatmisizlar, charchamay. Bugun abitda sizni bir yo'qlab bormoqchi edik" desa, Nabakam endi yegan og'iz uyaladi, "nima qilsan? Kelinglar, kelinglar, men kutaman sizlarni" debdi. Nabakam aytdi, "O, buni shuncha qo'yini yedik, men bularga nima hukm o'yaymin, nima qilay endi bularni? Men yag'an hurmatini joyiga qo'yish kerak bularni endi" desa, nima qilishni bilmay, Nabakam shunday bir oshxonaga telefon qilib, "Uka" debdi, "60 ta bedana dimlagin" debdi. Bedana. 60 ta bedana. Ikkalasi kelgan ekan polvon, baq quvat, baq quvat endi Chimkentdan o'tib kelgan. 60 ta bedanani olib kelib qo'yibdi mana shunday qilib. "Qani marhamat" debdi. "Sizlarning qo'ylaringni yedik. Ana endi bu kichkina qo'ychani bizdan bir maza qilib, qani qo'ychalarga marhamat, qo'ychalarga marhamat." Haligi ikkita polvon endi haligi bedanani olib tashlayveribdi, olib tashlayveribdi, olib tashlayveribdi. Bir 5 ta qolganda ikkalasini qo'lini arta boshlabdi. "Ey, unday qilmanglar, unday qilmanglar endi. Arzimagan mana 5 ta mi 6 ta qoldi endi. Shuni ham bir narsa qilib, iltimos endi mani xafa qilmanglar, mani xafa qilmanglar" desa, "Yo'q, yo'q, bo'ldi, bo'ldi Nabog'a, bo'ldi, yemaymiz" de. "Yo'q, yo'q, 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 olinglar, olinglar, unday qilmanglar endi. Qo'ya to'ydilaringmi" desa, "Yo'q" debdi. "A, yo'q bo'lsa yenglar raqin, qolmasin endi shu" desa, "Charchab ketdik" degan ekanda. Ey! Kuling dostlar. Kuling dostlar, umringiz uzoq bo'ladi. Ayollar kulsin avvalo. Ayollar kulsa xonadon kuladi. Ayollar kulsa xonadondan haligi xayru barakani Allohim tepadan yana yog'dirar ekan. Iloyo, faqat labingizda tabassum bo'lsin. Sizga taqdiri bog'langan kuyovlarimmi, pochchalarimmi, o'zimmi, haligi yaqinlarimmi ham omadi olchi bo'lsin. Sizning labingizda tabassum paydo bo'ldimi, ishoning. Xomrayib tumtoygan erkagamchi o'zidan-o'zi iloyo, ana shunday kulgi, samimiy kulgi, samimiy tabassum sizni tark etmasin. Bor bo'ling, omon bo'ling. Solih Hojiyev. Solih aka Hojiyev, Solih aka umringiz uzoq bo'lsin, boringizga rizo bo'lsin ustoz. Rahmat, rahmat. Ustozning gaplariga qo'shimcha qilgan holda kulgi qadrin bilingiz, zavqqa to'lsin dilingiz. Sevimli telekanalida maza qilib kulingiz deymiz. Kuldirgan. Aynan ketdi. Gap endi mana hozir ustozlarni esladilar. Ustozlarni hozir javobligini esladilar. Mana shunda ustozlarimizdan biri o'zlarini shogirdlariga bitta gap aytgan ekanlar-da. Sahnada turib oddiy xalq deb gap tashlama. Chunki shunaqa tug'ma gapga usta insonlar bo'ladi, bir og'iz gapirib o'chirib qo'yishi mumkin. Shunaqa. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Mashinada ketib turishgan ekan. Bundoq qarasa, eshak aravada pichanni o'rib, pichanni ustida bir otaxon ketayotgan ekanlar. Mana qarab turlaring debdilar. U otaxonni ustoz tanir ekanlar, lekin shogirdlar tanishmaydi. Haligini yoniga borib, "Pichan nech pul bo'ldi pichan?" "Ha, palozim. Eshagi bilanmi?" debdilar. Otaxon da qarab, "Eshaksiz" debdilar. Ana. Gap bilan mana orqasidan savol kelmaydigan qilib. "Mani eshak deyapsizmi?" desa, "Yo'q, gapingizga qarab men eshaksiz shunaqa narx dedim." Mana-da gapni ustoz odam. Undan tashqari mana ko'pchilik latifalar boshqa bo'ladimi Ma'murjon, men bo'lgan voqealarni yaxshi ko'raman. Umringiz uzoq bo'lsin. O'zim umuman latifa ham bo'lgan voqeadan kelib chiqdim. Qara, to'ylarga o'zingiz o'ylang mana. Oldingi yurgan paytlarda mana Tolib dodam ham bilarlar, mana bu yerda ustozlarimiz, Abdulla akamgilar hammaligi bilishadi. Challari nikoh, challari nikoh, ertalab zaks, challari nikoh yuriladigan payt bir guruhimiz borgan, hali Mevazor mahallasiga borganda bir akaxon butun o'sha hali guruhni kutib olganlar. "Yo'q, o'zim ukalarim kelib qopti, kelinglar, kelinglar. Olib kel, somsadan olib kel, choydan olib kel, zakskaladan olib kel, biz to'ylarni olib kelmam bitga. Ve mastavani suzmaysan, bolalar xizmatga keldi" deb challarni yarmiga kelganda pishibdilar-da hali aka. Aha.
Kızım olsun sana. Top kaptılar. Ana gerek olsa. Kelin çallarını tüketip keti bugün. Nikah keçiş gerek. Tohtat misen etesen. Otakhanı uzları. Kollarda bıçağı. Ego, bu çınar. Bunda kısala başkattan başlayıp keti uğraşarken de. Hapız etikti. Ben nikahı egesini bağırıp sen hovurunu bastıraman. Bitti kaç eseler dedi. Şimdi Ali Uzbek'in toylarına hazır Türk lezginkesi kırıp giden. Türk lezginkesini koyup durup tın getip gitar açıya obuptu, tın getip klavişe obuptu, doyar açıya obuptu, berabençeye obuptu. Kalonkanı bir yağı obuptu, kalonkanı kottası obuptu, küçükine pişerkesi duruyordukenmiş. Simlerini yığıştırıp boşa kalıp bir bakalım tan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 
Sahnede hiç kim yok. Kanan öyle. Kanan öyle. Köçe geçişleri en de maşinanın arkasını yapışmak gereken. Çör diptiler. Çör aparat, kanan güçlerin. Çöştüsü, içi dipti, gap üstası varken gelip. Okacan, nasıl hizmetinizi kıldık, ne medisi hop dedik. O rüzarda, eğer tanıyorsunuz mu yok mu, cüdeyem ciddi adam. Abitekenin uydu toy. Okey, o rüzarda abiteke. Sizki kim attı mı dese, kayıp da, ay, yok, abitekenin ki de mi? Buldu, buldu, buldu. Buldu, kitur, hop, buldu, hop. Meyle, kitur ile. Bu kaysa abitözü, dıptılar. Şokat diken klavişle diken böyle. Senden bir o soru attım. Oturur muyuz ha maşininde? Maşineden çık. Alın tutar çaptık ya bana tutar çaptık ya dıptı. Et şeref alattı dıptılı ki. Böyle de evde o hakiyelerin kopu böyle de. Cüde. Kayıp bu pagan sastap. Tuyu başı da. Bütün sastap. Kayıp. Kilin ki geldi, kilin ki geldi. Ula her daim fanagramma çalışarken. Kayıp da bilmesinden hamesi John Lee başlığı vardı dedi. Tuylar mübareği. Vay, uzun hayran bu otkenmiş, kanakçal otken. Umru da çelme gel, gitarist uzun hıtçı içi. Hafız turu alıp, hafızam her daim fanagramma etken John Lee hala gücüydü. Tuylar mübareği. Yar can ya. Kesten çıkıp atıyor. Lan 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 lan. Tuylar mübarek yar canin. Lan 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 lan. Böyle çıkarıp yanmıyordu ya. Ben et oturuyor musun? Tuylar mübarek yar can. Gitarist kekarım. Hamadan sorabdi ustaz. Hamadan sor. Hiç kim bir esi de yok. Arkada çalıp durgen eken. Şimdi karası umumen tamam bu gereken de. Ya yaka ne eti artısı? Hüge ketiylik. Ya. Öyle de. Öz boptırada hakikaten. Sanatkarlarda özü kızık kızık vakiyle kop boladı. Sanatkarlar yakışık görüşedi özü. Başta. Şimdi aldın. Hazır bunu kemezsin. Hazır bunu kemezsin. Ben şimdi hazır bundan bir 20-25 yıl, 30 yıl aldın gibi. Hangi ameller şu töylede bugün vakiyelerle eğitim veriyorum ben. Ali şimdi Memurcan. Kelin hazır. Özümüzden kursatuğumuzda an-anaga aylengen. Özü gerisi şartla var. Şartımız var. Kelin şu şartlarımızdaki asaslengen halde. Katlaşçılarını uziz. E'lon qilib o'z chaqirsin. Birinchi shartimizni aytib o'taman Dilshod aka, talaffuz deb nomlanadi. Men buni chaqirganingizdan keyin aytmoqchi edim, mayli, endi aytib qo'ydingiz. Yo'q, o'zi aslida talaffuz deb nomlanadi va talaffuzda Ravon logoped bog'chalariga borgan aktyorlarimizni chaqirsin. Albatta. Sahna nutqiga kirib, aktrisalarimizdan masalan, mana turibdilar, o'zlari ko'zlari pul-pullab, mana shuni chiroyli bo'lib Karina Gazians, marhamat, kelinglar. Keling, keling, Karina, Karinichka, keling, keling. Keling. Va ular bilan birgalikda endi yonlarida hamroh bo'lib o'tiribdilar. Indira Miftaxova. Keling, keling. Мне немножечко страшно. Да. Коркетма? Я попроще объясню тогда. Коркетма. Бекорга чакырмадык Карина талаффузга. Каринага, Каринага баарбир баарбир көпрөөк рус тил забон болгондор үчүн келейин, мен рус тилин жакшы билген инсан сыпатында өзүм түшүндүрсөм. А, да. Алло.
Torste endi. Karina. İşteme. Hazır. Labbay. Ben bu kulakçını otak kılıp kulağa takarladı. Otak kılıp kulağa takarladı. Şu an için ben anaka bir gün Miles bu attı. Acıralıp çıktılar deyin de o insan de. Kimlikini etmeyeyim ben. Miles bu attı. Здравствуйте, дорогие коллеги. Вы знаете, вот у нас вот такая проблема, вот, как говорится, Москва не сразу строилась. Вот у нас по технике сейчас вот такие проблемы. Знаете, вот как сейчас я забыл, как сказать это. Вот как она дуда, шкрула строили, стазами затрудили. А вулкан за это такой ворот, чего лям сделали. Хоп. Отлично. O'sha gap, o'sha gap Indira xonim hozir mana shu quloqchinni quloqlarga taqalla. Karinaga men so'zlarni beraman. Mana shu talaffuz orqali tushuntirishlari kerak bo'ladi. Пойми меня. Ana. Коротко я объясню. Меня слышать не будут. Я правильно поняла? Да, да, да. Я громко говорю? Нет. Или просто? Да, просто мы можем так говорить. Просто мимикой, да? Да, можно и громко говорить. А, можно громко говорить. Громко. Индира, баракет, я буду подсказывать. Ты будешь объяснять, давай. Давай. Гитара. Не, брабрилья кара. Индира. Индира. Все, Болливуд бат, пошла. Пачну три. Вот. Все, отлично. Кета. Гитара. Мана фигура. Гитара. Там анекдоты поставили, что ли, а не музыку? З. Мама-то... А, Карина! Гитара. Таркая? Не-не-не-не. Гигина. Гитара. Гитара. Гитара! Да. Молодец, молодец. Осман. Осман. Осмокч. Хамма узги керели сюзлары истады. Осман. Осма. Осман. Osmonchi. Osmon. Da. Kuzoynak. Как? Bularning alfabetida o yo'q. Bo'ldi, hozir yana bir. Kuzoynak. Uy, o'ynanib ketdi. Kuzoynak. Hozir ma'mirda yo'q. Ma'mir yo'q. Kuzoynak. Kuzoynak. Da. Aa, yaxshi. Sal qiyinrog'ini bermasak bo'lmaydi. Oshqozon. Elegant. Oshqozon. Oldin ko'proq siz o'ylardingiz. Oldin elegant. Oshqozon. Oshqozon. Oshqo. Oshqo. Ol osh. Ye. Oshqon. Oshqozon. Oshqozon. Da. Endi berishlar bo'lmasa, Indira ushaqa qarab bilyapti hammasini. Ko'ylak. Ko'ylak. Da. Стул. Стул? Да. Там музыка выключилась, что ли? Не-не, музыка есть, есть. Я тоже в шоке. В шоке. Болдыма? Болдыма. А, вах, болды, тюгяда. Болдыма? Тюгяда, тюгяда. Теперь меняемся. Болдыма? Я вообще не умею читать. А, сейчас, я тебя найду. Карина, кели. Я могу да сот опцеле барку. Я плохо читаю по губам, сразу говорю. Я помогу тебе. Я помогу тебе. Я буду пучим бельмирюна. Мамрак. Ага, Майра. Бен курак. Бен. Бен курак. Бен ку. Бен ку. Rak. Yak. Da. Rak. Yak du sen çor. Bel ku rak. Bel ku yak. Rak. Rak. Yak. Rak. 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 Bel ku yar. Bel ku. Rak. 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 Bel ku. Apata. Sapka boy. Hop hop. Sapka boy. Sapka boy. Toptele ku. Sapka vay a lapata. Toptele ku. Mana kare kare kare. Vay. Mana kare. Bayga bunaqa tushuntirmadinglar lekin kerak. Bel.
Kurak. Kurak. Belkurak. Bo. Belkurak. Toxtala. Keyingisi. Kuldirgupda adolatsizlik bo'lyapti. Karinaga ikkalanglar mamda qolar ekan, mamda qolarga chetirib, menchi, men o'rgatgani kelinglar. Yo, yo, yo. Faqat baqir berdinglar. Topamiz ham deb. Indira. Aslo, aslo biz bunaqa qilyotgan. Dilshod aka, Dilshod aka men. Indira, adolat bo'lsin. Aslo bunaqa ish qilayotganimiz yo'q. Dilshod aka bildirib qo'yapmiz, jiming. Aslo bunday qilayotganimiz yo'q. Я тоже хочу посмеяться. Ха лам. Ха лам. Талап. Калам. Калам. Яхши. Ха ри та. Ариза. Йо. Ха. Ха. А ри. А ри та. Ариза. Ха. А. Ах. Ха. Ах. Ха. Ха. Колода, карты. Карта. Карта. Ха, Рита. Шуны, шуны узбекчасы. Узбекчасы. Карта узбекчасы. Моё сим да ёк. Карта на узбекском как будет, я не знаю. Карта. Географическая карта. Узбекчасы? Ха. Узбекчасы гэп мам. Рита. Почти карта, почти карта. Ха. Почти. Рита. Ха. Хозер. Рита. Харита. Молодец. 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 Ассаламан. Ку. Рув. Чи. У-у-у. Ку. Рув. Чи. Уруф. Чи. Уруф чи? Сейчас, чи. Куруф чи. А, куруф чи. Лак тугеда. Браво. Карина гем, индире гем, карсе гем. Машина кокой барку, шер оқтыш керек. А? Havuz ornida kuldirgup ko'rsatuvimizga kechki qolib kelgan insonni chaqirsak sahnamizga. Chunki azalda bir gap bor-ku, kechki qolgan jazolanadi. O'qituvchi kech qolmaydi. O'qituvchi kech qolmaydi. O'qituvchi ishlari qolishi. O'rgildim bunaqa o'qituvchidan. Hattoki bez ekan, qarang gapirishini. Bo'ldi. Demak, aynan shu insonni biz sahnaga taklif qilmaymiz. Ko'rsatuvimiz davom etadi navbatdagi shartimiz. Yana bir bora yangisidan bormi deb nomlanadi va navbatni biz Olim aka o'roziga beramiz. Olim aka gitara o'rganadi. Kuldirgup ko'rsatuvini ashaddiy muxlislari studiyamizda o'tirgan bizani azizlarimiz. Guldiroz qarsak shart emas bu insonga. Lekin qancha qarsak chalsang ham kam, do'stimiz. Ajoyib ijodkor. Olimjon O'rozov, Guldor Gul. Rahmat, rahmat. Bundan repertuarim, hazillarimni ham aytib chiqib ketmadi-da bular. Shu. Men ham bir kun yulduz bo'laman degan bir ijodkorga bag'ishlab qo'shiq yozdik. Hozir yaqinda yozdik. Bir kun yulduz bo'laman. La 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 la. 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 Ohim ko'kka yetmasdan, umr o'tib ketmasdan, qorin chiqib ketmasdan bir kun yulduz bo'laman. Liboslarim yarqirab, drujbalarda hayqirib, balkonda baqirib bir kun yulduz bo'laman. La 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 la. Turkcha, hindcha, tojikcha o'g'irlayapman hozircha. Tarjimonim Google-cha bir kun yulduz bo'laman. Konsert beray munosib afishalarni osib,
konsert beray munosibey, afishalarni osibey, fonogrammani bosibey, bir kun yulduz bo'laman. Fonogrammani bosibey, bir kun yulduz bo'laman. La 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 la. Kibir turadi ko'zda, to'ylarimiz zo'rda, adminim mandan ham zvezda, bir kun yulduz bo'laman. Duyet aytkim keluvdi, Munis va'da beruvdi, erga tegib ketuvdi, endi nima qilaman, endi nima qilaman, qachon yulduz bo'laman. Oxim ko'kka yetmasdan, umr o'tib ketmasdan, qorin chiqib ketmas tane, bir kun yulduz bo'laman. La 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 la. Rahmat, salomat bo'linglar. Sizlar bilan esa yana shanbada ko'rishib qolamiz deymiz. Hurmatli chiroyliklar. Nimaga men chiroyliklar deyapman, bilasizmi? Chunki kulib yurgan inson dunyodagi eng chiroyli inson hisoblanadi. Ha, bizni tomosha qilib turgan akajonim, iltimos oshxonadagi pulga tegmang. Chunki bu ko'rsatuvimizdan keyin ham yaxshi ko'rsatuvlarimiz bor. Sevimli kanalda qoling. Sog' bo'linglar. Hayr! Omon bo'linglar. Dengizni ko'tarishdir bu oliy maqsad, bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansin asab. Biz bilan zoyi ketmaydi ishoning har soniya, hamma dardingizga davo kulgu terapiya. Biz faqat kuldiramiz, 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 tashvishni so'ndiramiz, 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 yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz, borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz.